Aktrisa erim boru, o'libdi. Ha? O'libdi? Shunga xursandmisan? Nima qilay? Xudo rahmat qilsin. Joy jannatdan bo'lsin. Tirikligida ham foydasi tegayotgani yo'q edi. O'lgani yaxshi bo'pti. Ajrashishga ariza ham berib o'tirmayman, xarajat ham qilmayman. Ering o'lgan bo'lsa, nimaga ishga kelding? Janozasiga bormaysanmi? Borarman haliroq. O'lgan vaqtini qara. Kechagina tirnoqlarimni manikyur qildirgandim, kiprik ulatgandim. Nima, hammasini bir tiyin qilib borishim kerakmi? Keyinroq boraman. Bilasizlar-ku, bunaqa ahvolda janozaga borolmayman, opalari gap qilishadi. Oy, o'lishi ham bir balo bo'ldi shu odamni. Shuncha qilgan xarajatimni endi oldirishimga to'g'ri keladi.